ming UC ga faqat Wifi 4G ishlatib olamiz. Takka. Akkauntimizda 100 ming UC, Laz YouTube. 100 ming UCga o'zimizni omadimizni Lazzakan akkauntida sinab ko'ramiz. O'tiribsizlar, Laziz YouTube degan yigitning akkauntida 100 ming UCga open case qilamiz. O'zi akalar donator shunaqa bo'ladi, to'g'risi gap. Biz hozir 200 ming UC ishlatamiz. Laziz aka, to'g'rimi? Lazzakan akkauntlarda 100 ming UCga bilan bomba open case qilishga harakat qilyapti. Laziz bilan 100 ming UC'li open case qilamiz. Bugun men birinchi marta, umrimda o'zim ham birinchi marta 204 ming UCga open case qilaman. Merhaba arkadaşlar, Asilxondan salomlar. Bugun xullas Lazzakam akkauntida 120 ming UC open case qilamiz. Bo'lmasa, qani biz ham an'anaviy tarzda salomlashib qo'yaylik. Merhaba arkadaşlar, İstanbul'dan salomlar va Asilxon bilan birgalikda bugun sizlar bilan 120 ming UC'lik open case'ni Asilxonni qo'llariga topshiramiz. Vaqtni cho'zmaslik uchun Asilxon bossa bos, sola sol. Bugun ajoyib va quvnoq open case kutib qolamiz Asilxondan va bir piyola choyni damlab, xotirjam, bizdan uzoqlashmagan holatda shartta bo'lib turinglar. Bu Qani? akkaunt nima deyapti? Xo'p, Asilxon, Nimadan biz boshlaymiz? bizda vaqt juda ham oz, tezda Mifikka kirib anuni ochish kerak. Nimaga? Chunki событие bor, o'sha qaytadi. Событие 7 minutdan keyin qaytadi-yu. Buni ultimate bosavering. Ultimate'mi? Ha, ultimate bosavering birinchi. Katta kattasini mana uni izlaning. Qani? Bismillah. Bismillah deb Birinchi bosib noldan open case'imizni boshlaylik. Birinchi boshlaymiz. bittadan boshlaylik. Birinchi bittadan. Bo'laveradi. Bitta deb bittamiz. Bismillah. Ketdi Qani? mana boshladik. Bosa bos, sola sol. Birinchidan yaxshi. Chakkimassiz. Bosavering. Yaxshi. Bitta. Kattasini olding sразу hozir. Ha? Uy. Qani, yaxshi, yaxshi. Boshlanishiga ajoyib open case'lar kutyapmiz. Bismillah, mani qo'lim omadli nimalar bilan. Ko'ramiz, qani. Asilxonni qanday topib keldik? Istanbulda bir chekkalardan borib Asilxonni taklif qildik. Albatta yo'q demaganlar uchun kattakon rahmat. Asilxonga jigar. Erinmay, mana soat bizda. I! Nima? Men seni ko'ryapman. Qarab tursam, ettiri. Voy bile! Nechtada nechi UCga? Nechi UCga? Ultimate chirib qo'ydik. Voy bile! Gap yo'q lekin aka, assalomu alaykum. Qo'lim aka, men Gap yo'q, keldim, gap Asilxon yo'q. keldi aka. Ultimate Man 5 tadami, 6 tada? Bosing jigar. Vaqtga mana, qani, bosing tez tez. Nechi? Bitta 4 ming UCga olib qo'ydik. 4 ming UCga bile. Man nima tushganini Qurol kutdi deb bilmayman. o'yladim man. Qurol kutayotgandim, bori. Voy, Qurol gap ham yo'q jigar, gap yo'q. Vau, mufiklar, sumkalar. Ajoyib. Bile. Asilxon, Bitta Asilxon. tushdi, Ajoyib. Yaxshi, chakkimassiz siz ham. Vallahi Urib qo'ydingiz ham, ha? nima tushdi? Sirasi birdan bo'ldi. Open case tugadi. Bosavering, hazillashib. Anavini olamiz. Olavering, bosavering, maksimalgacha bosavering. 180 ta bosibsiz, endi bosgan bo'lsangiz, noqulay bo'lyapti, ruchkasini topolmay qoldim-da, hali shoshilishda muammo yo'q. Qani, bosa bos, sola sol. O, yaxshi. Yomon Uygan. Qurol. Qurol. Voy bile! Asal, ana, qani, qani, qani. Hammasi Gap tushdi, yo'q. bo'ldi. 10 ming, 10 ming UCga hammasi tushdi. 10 ming UCga ultimate qurol. Hammasi. Aka, omadli odam o'tirdi. 10 ming Bosing emas. ana. Hammasini olaman. Uni keyin olaveramiz. Ha, bo'ldi, oldimi? Ha, nimani oling? Так. Bosing yana. 300 tagacha bosavering, yana ikkita bosing. Qani? O. Xo'p, oradachi bitta перерыв qilib mana unga o'tish kerak. Asilxon, man ham qo'lim tegib qolsin, anchadan beri open case qilmaganman. Qo'shilishib sizga, ha? Bu yerda nima bor? Ultimate qaytishi bor, hozir ko'rsataman mana. Mashina ochish kerak. O, bittada. Ha, mani yomon ko'raman bor. Animatsion o'tkazib o'tkazib ochishni yaxshi ko'raman. Отказ. Qani? Oh. Opa, bos. Давай. To'xtamasdan, kattasidan. Yu, ikkitalik. Aka, man birinchi marta open case qilishimga Gap yo'q lekin bor. Jarib qo'ydingiz. Oh, joningdan. Tez tez ochayotgan sababini hozir ko'rsataman. O'sha Anaqa. vaqt bo'lib qoldi manimcha. 7 minutda ketadi, o'shanga shoshilib qoldi. Mifik urdik. Sochni ham urdik. Oh. Gap yo'q. Buni ham urdik. Bo'ldi, уже mana bu bor endi ochilmagan. Buni ham uramiz. Yaxshi. 4 minut vaqt, bemalol vaqtimiz bor. 4 minut ichida 60 minut ishlab tashlash kerak. Oching mana shularni siz ham. Animatsiyani o'tkazib ochavering. Animatsiyani o'tkazib oching, animatsiyani o'tkazib olsangiz. O! Ani o'chirib qo'ysiz mifikini. Voy joningdan. Aka, men ancha birinchi marta ochdim o'shanga. Ozgina nima bor? Muammo jigar. Hali Istanbulda biz ancha manimcha ko'p kontentlar olsak kerak barobar. Zo'r ekan bu, ani кейs berar ekan, klassik кейс, premium кейс berar ekan. Man yig'aman jigar. Voy joningdan, maksimalda oldingiz o'sha. Bo'lar, anaqa o'ting endi. Мифик bor-u. Так, mana shu yerda pastroqda mana bo'lsa kerak. Qani, manumi degan? Ha, mana shu. Bosing jigar. Bu ani eski kiyimlar bor-u, men olmagan kiyimlar hammasini bosavering. Shaqalat bosib tashlavering bir. Bosingchi bir 30 ta bosingchi nima bo'larligini. Ketdi. Ammo qoyili ultimate shunday kirdi Aslxon. Shaqalat 4100 ga ultim bo'lmagan bunaqasi реальный. 4000 umuman bo'lmagan. Bo'lmagan. Reх behazil. Bunaqa tarixda mani open case'imda boshqalar bilmadim, hamma o'zi javob bersin. Mani Yo'q, open case'imda tarixda 4100 ga qurol, murol, ultimate shaqalat. 14 000 ga hamma full tushdi. 14 000 ga full tushdi. Man aka birinchi marta ochishimda o'shaning uchun Oching. qanaqadir Atga masdan anaqa bosavering. Taqa taq taqa taq mana shundan ketavering. Bosing kattasini. Bitta bir martalik ochaylik. Bitta bir marta ochaylik deysizmi? Mayli, oching, muammo yo'q. Ikkita. Oching, bemalol vaqt. Necha minut qoldi? Bemalol vaqtimiz bor hali. Yetib keldi, o'zini ocha oling. O'sha Xotirjam. Garant garant to'layapti menga ko'rdingiz, mana 50 ta bo'ldi, yonida 5 ta, 40 ta to'layapti. 75 ta bo'libdi garant. Ochaveringda bir bir 10 tacha otsangiz yana kirib мифик lar olaman. Мифик olinmaganda ko'p, мифик im 5 taga 500 taga oz qoldi. 5. Tindirmasdan ochyapmiz o'zi. Ha, gap yo'q lekin aka. Faqat soch beryapti buni. Молодец. Уже open case va jarib qo'ydingiz boshidan ham уже. Qani? Mana endi garantlar oldingchi chiqib turib. No, nechta bo'ldi degan garantlar. Hop, hammasini olib tashlavering bu yerdan garantlar ko'p. Mana och. Qani sandig'ingni och asl ha. Bemalol. Mana ashuni ham oling. Mana raskalar ol. Mana yerda turib mana. Ha, shunisi edi adashmasam. Mana ham esimda yo'q. Man ham to'g'risi hammaga open case qilib beraman. Esimda qaysi Oh. tugma qayerda joylashgan. Man ham buncha UC birinchi marta ko'rayotganiga ham PUBG'da anchadan beri ko'rinmaganiga вообще miyala ishlamayapti. Bosavering. Nima bo'lyapti? Aha, bosib, u ketdi. Bosing, tumini hammasini. O'zi bilib beraveradi. Bosdik. Ketdik. Ketdi. Ani уже Kolleksiya maza qilyapsiz. To'sa shaqillarga tanlayapsiz. Keyingisini olingchi, mana bunday olmaganimiz bor. Mayli, keyin nima Necha minut qilamiz? Bunday oling. vaqtimiz Vaqtimiz bor hali. Tamom. Aha, чётко. Bo'ldi. Oling hammasini. Ketdi. Kushan, kushan bo'ldi. Ha? Qani bu yerdan chiqsak, hozir nima bor edi bizda? Qani necha minut vaqtimiz bor? Qancha UC ishlatgan? UC ishlatgan UCimiz qaytib beradi. Bu bilan ozgina qolibdi. Tezroq. Necha minut qolibdi? 19 soniya. Qani ketdi. Yiqqanlarimizni endi olaylik, ha? Hey. Qani kelingchi. Qayerdan edi? Bosaverasiz, farqi yo'q. Bir boshdan nechta borligini ko'rishim. Bitta Hamma pasga narsani olibsiz. Ha, buni Options ultra nima bilan, ultra bilan ochganmiz. Mana shu yerda bitta qolib ketdi-yu, qani? Hozir mana shu yerda bitta, yo'q, olib bo'libmiz. Hamma narsa. Buni ichidachi bitta pastga tushunchi, pastroqqa. Buni ham olib bo'libmiz, ha? Ha, yerda 500 ta bitta qolibdi. Ha, shuni ham olib boramizmi? Olaymikan? Мифик Olamiz. uchun olsaymi, olmasaymi? Ha, Nima deysiz? olib Olib qo'yavering, boramiz. oling, oling, jog'i yo'q, мифик ku, to'g'rimi? Hamma. Bosa qoling. 500 ta мифик yig'ishim kerak hali. Oho, hali. Keyin mani Ultimate'ga muammo yo'q. Ultimate'ga o'ting. Ultimate'da nima qilamiz? Nima Ha. Ultimate'da nima deysiz? qilamiz? Bo'ldi, aslga Voy, o'tib ketdi. voy. Shuncha narsani nima qilamiz? 262 ta tangani birlashtirib oling kattasiga. Nima qiling, bitta pastga tushingda. Ana shuni o'tib. Yo'q. Ha, 14 tani ustiga yozingda. Так, mana uni ustiga yozib, 14 tani ustiga. Bitta pastga tushing, mana o'ng tarafda. Так, ana shu yerda birlashtiring mana undan. Qani, nechta bo'lar ekan, a? Maksimum. Beshta bo'ldi, a? Beshta. Birlashtiring, qani. Xo'p, birlashdi. Hozir shunda nechta bo'lib ketdi? Voy, voy, 20 ta, 19 ta bo'ldi. 19 ta. Уже biz qurolda ham, ultimateda ham emotsiyani olib bo'ldik. Ha. Oling, oling, emotsiyalar olinglar. Oling emotsiyani. Bitta. 19 tadan 18 ta qoldi. Narigini ham oling. Ha, nimani ham. Glad nimani? Tepadan tushadigan oti nima deysizlar? Buni ham olamizmi? Buni emas, ha, buni to'xtang, mana olaylik. Birinchini, mana uni olib keting. Bunimi? Keyin eskilariga o'tamiz. Olib ketdi mana shu. Tamam. Xo'p, endi bitta pastga Eskilarni. tushingchi. Eskilar, ha, bo'ldi. Eskilardan emotsiyani oling. Emotsiyani. Ha, popkani oling, yonida turibdi. Popkani ham oling. Popkani ham olib tashlaymiz. E, popkani nechta, bittaga ekan, ikkitagami? Bittaga. Bittagami? Ikkita, ikkita. Ikkitagami? Yo, to'xtang. Qarang. 14 ta bor-u, вообще keragi yo'q. Tashani ular уже o'tib ketgan sezon. 19, 14 ta tursin hali, oho, nechta open case qoladi, a? Almashtirib almashtirib ketsa bo'laveradimi, bilasizmi? 19, 14 ta nima qilaman? Qurol, material olvorsammi, a? Material manimcha bor bo'lsa kerak, нормальный. Material ham bor. Yo'q. Jog'i kerak, qolaversin. To'g'ri, zarar yo'q. Populyar ham дофига, material ham. Hamma narsani qilib bo'ldik. Nima bor ekan? Sovg'a kelibdi. Pastdan oling. Sovg'a keldi, ana. Al qiling. Oh. Ha, bu nimasini? Ramkasini berdi. A? Yaxshi. Nima qilamiz endi, aka? Nima qilamiz? Nima qilamiz? Xo'p, qurol Qurol. Ha, qurol kuchaytiramiz, chunki qurol oldik. Qurolni eng tepaga o'tingchi, anaqadan filtrdan tarafga yoqaling. Xo'p, eng tepada birinchisi. Siz turkchaligiga tushunmayapsiz ancha. Ha, mana shu mana M416 qatori 1, 2 tepada. 416 qani? Ana, qaysi 416? Mana hozir yangi olganimiz. Ha, yo'q, yo'q, to'g'ri, to'g'ri. Ледник qani, aka, ледник. Ледник. Ледник yo'q, man hali olmaganman ледник. Ey, shuncha kolleksiyaga qanday, почти 80 kolleksiya, 90 kolleksiyaga ледник qani? Ледник olmaganman реально. Voy бля, реально. Jigarlar ishonmayapti mana. Ha, mani 80 obunachilar necha kolleksiya. safardan ko'rib keladi. Qanday ледник yo'q? 90 bo'lyapti kolleksiyam, ледник yo'q. 90. Lekin мифик ni oching, nechta bor yig'ib qo'yaman. Ancha muncha akkauntni ko'rmagan bo'lsangiz kerak, buncha мифик ni. Voy бля, 2000 ta. Qachon ochamiz? Hozir ochamizmi shularni? Ровно 2000 ta bo'lsa, keyin ochamiz. Chunki hozir 1700 taga tushmasachi, man уже PUBG shuni sindirib olishimga to'g'ri keladi. Asabim buzilib. Qanday, man eng shokda qolgan narsam, shunda akkauntda ледник yo'q. Yo'q, yo'q. 90 kolleksiya, ледник yo'q. 90 kolleksiya deb o'tdi, бля. Qanday ледник bo'lmasligi mumkin? 90 kolleksiya. Ammo bitta narsa bor ekan, asl ham bu bilmadim. Bermaganga bermas ekan. Ishoning, 300 taga, 500 taga ochdim, bermadi. Вообще asabim buzildi. 2000 ta yig'aman dedim. Keyin ochaman deb 2000 ta yig'yapman yani hali ham. Voy, onasini emsin. Birlashtirib oling, anaqa materiallar oling buni. O, hepsini ol. Qo'lim tegib ketdi. Uzr asallar. Ichkariga ketib qoldi. Hammasini ol. Nimalarni berdi? Titul deydimi? Titul. Tamam. Injalash shart emas. Injala degani kirib ko'r deyapti. Sizdan endi turkcha qiynalyapsiz. Lekin Tushundim. бля, Materialni kuchaytirib tashlang anaqadan. U birlashtiring. O, ha, ana bu material chalamiz. Qani, nechta nima tepada turibdi? Material mana bu yerda turibdi, bu yerda. Voy, ha, Birlashtiring. ishte. Qani? Ishte. 39. Voy, бля! 40 ta material. 40 ta materialga Buncha narsa, 40 ta material, ikkita qurolni ледник yo'q. Ikkita qurolni bemalol naqdsiz bo'ladi. Ha, aka, Qurolga o'ting. Ледник. Hozir nimaga materialga o'ting? Ha, ketdik. Hozir olganmiz ледник. Nimaga mavjudga o'tsangiz, mavjud degani bor, o'sha borlar. Endi man ruscha qilib qo'ymabman. Siz ruscha ishlatamiz, o'zbekchami? Ruscha manda. Ruscha M416, mana hozir olganimiz mana shu. U блин, nima deyapti? 20% скидка. 1000 ta anaqam bor qo'limda. Kod ish qilish u boshqa narsa ko'tarib qo'ymaylik. Bosing, jigar. Bismillah. Hadi bismillah. Ana Ah, eng maza, eng kayf beradigan. Eng kayf beradigan qurol ko'tarishadi endi. Voy бля. Full qilamizmi? A, конечно. Full qilamizmi deb m deb tashlang. Full qilamanmi? Full qilamiz. Full qilaman. Бля. Lekin ледник tushirish kerak, брат. Ледник siz Ледник. bo'lmaydi, ледник kerak. Tasavvur qiling, akam, 95 ледник yo'q. Qanday bu narsa? Ya, nima deydi, gapim o'zimdan chiqib yoqam yosilmas. Вообще omadlaganda otuvdim, lekin ледник yo'q. Ледник yo'q be. Bermaganga bermas ekan, ishoning. La, Shunaqa hozir alam qarang. qilib mani Mana nechta ular- tanishlarim 3taga ham, 4taga ham olib tashladi keysga leading. Bitta otganlarga ham tushyapti-da. Mana ularni hozir xuyni bemalol tushirdikda. Ko'taring qolganini ham. Maksimalgacha ko'taring qani. Ah, Tak, nechinchi yomon saviya? kayf 5mi? Besh. 6, 4ga ko'taribmiz. Bu 5 ekan endi. Ah, yomon 5 ga kayf. ko'tardik. 6. I, yetmay Vau. qoladi manimcha. Yo, yo, nima deyapsiz? Yetadi, hazillashib 40 ta yetmasa. Ha, to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Voy joningdan. Bile, bu turishini qarang, bile, hozir shunaqa bo'ldi. Eng puli. Full. O'zingiz Ha. ko'taring pulga. Abba, bismillah. Oh. Qani, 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 qani. Uх te, joningdan. Сразу full. Oldimiz, oldik, full qildik сразу. Qatdan kirardi. Voy bile. Qani? Bile. Gap yo'q lekin. Anaqasi bu, ha? O'ldirgandan keyin chiqadigan. Так. Xo'p, bor. И material shuncha ishlatib yubordingmi? 39 tani? Ha, aytyapman, yetmay qoladimikin ham dedim. E men bir 28 30 taga yetib bormaydi o'zim ham. Biling, 40 40 ta ta material. почти 40 taga ishlatib yubordik. Nima bu? Пылесос bu. Bu Haromdan bo'lgali o'shancha qilganimni ko'tingga tiqding! O'shancha qilganim ko'tingga tiqding! Qanday to'g'risini oldi bu? Shunga yarasha. Full qilguncha 40 ta material. Aldaysan Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Kimniki? Qancha yuz ishlatdi? 75 ming. Xo'p, 120 mingdan ha, 7 14 bo'lsa 120 mingdan 50 ming ishlatdik. 50 ming. 50 ming. 50 ming yuz ichaga уже borib qopqog'ini teskari qilib qo'ydik. So'zni olib реальный borib. Lekin zo'r Ah, bo'ldi. To'g'ri, endi man Akkauntingiz to'g'ri omadli ekan, lekin lednik aka, bila, lednik. Normalda ham man bitta ultimate 100 ming ishlatardim-da, hozir borib 100 mingni hali 50 mingini ishlatib, ultimate'ni olib, qurolini olib, full qilib, qo'limizda 10 nechta 14 ta katta tangasi qolib, qani endi iloji bo'lsa, 14 ta tangani obunachilarga mana shu videoga like bosganligi tarqatib yuborish imkoni bo'lgan dedi, berib yuboriladi. Uni o'rniga mana bunday qilsangchi, keling. Mana shu videoga like bosgan, kommentariya yozgan, o'z IDsini yozib qoldirgan va 5 ta do'stiga shuni otib qo'ygan insonga random holatda bir 10 ta odam 325 yuz tarqatib yuborsak, Bo'ldi, brat. Hozir shu video Instagramga ham qo'yiladi. Qo'yiladi. Bo'ldi. Gap gap. Bo'ldi. Bo'lmasam bolalar portlatib yuborasizlar. Mana sizlarga imkoniyat. Men подписчик larimga umuman sovg'a bermaganman, mana shuni sizga beramiz. Gap gap. Bosish kerak. Qani? Aka, мифик ochamizmi, hozir ishlatamizmi UC'ni? UC Jon tugamayapti. ukan, xohlasiz hammasini ishlatib yuboring, faqat Asilxon chaydi, Asilxon isrof qildi demaslik uchun ko'nglingizdan chiqarib ochavering. Yo'q, Nima lekin ochgingiz aka- kelsa ochavering. UC'ingiz вообще omadli ekanda. Qarang, 15 ming UC'ga hamma narsani tushirdi. Qayerdan olasiz bunaqa UC'larni? Sirini aytaymi? Aytmasangiz bo'lmaydi aka, men ketmayman. Telegramdan L95 UC'ga murojaat qilishadi. Mana shu yerda ting chiqarib qo'yiladi. UC'lar bizda faqat mana katta UC'lar bor xolos. 8100 UC'dan boshlanadi. Bitta 8000, 3 ta, 4 ta, 5 ta 8100 UC bo'lib ketaveradi. Mayda UC sotmayman. Bilasizmi, man mayda UC'ni gap gap tekinga beraveraman. 1500, 600, 700, 325 UC'lar tekinga tarqatib yuboriladi. Faqat sharti obuna bo'linglar. Поддержка qilinglar, boshqa hech nima shart emas. Narxi Jondan ham sog'. вообще arzon ekan, lekin aka men kirib O'zbekistonda ko'rdim. yo'q deb da'vo qilaman. Man qo'ygan narx O'zbekistonda yo'q. Полный donatorlari ham, boshqalari ham bizdan olish boshlashgan. Bemalol murojaat qilasizlar. Chitingatib arzon narxlarda murojaat qilsalar ham aytilinadi. Albatta narxini e'lon qila olmaymiz, ba'zi bir sabablari bor. Ham Xo'p, ham arzon, ham omadli UC menimcha bosib yuborish kerak. Eng Albatta. omadli UC menimcha shu UC. Albatta, albatta tanlovda adashmang. Xo'p, Qani? мифик bosasizmi? Salida мифик. Мифик. Bismillah. E, мифик o'zi bugungilikni ochish kerak o'zi aytakam 10 ta 15 ta otaman normal oching. Oching jigar, xohlagancha oching. Qani, mana shunisi. Tushdi. 5 marta bosing obunachilarimiz uchun mana shu. Xossatan obunachilar uchun Obunachilaringiz 5 ta. uchunmi? Bosing Hech narsa qani. tushmasa. Ha? Yomon obunachilar bo'lasizlar. 5 ta qo'lda hech narsa tushmasa. Ketdi. Qani 5 ta, 1. 1. Hech bo'lmasa bitta ikkita tushishi kerak. Yo'q, bitta ham tushmadi. 2, 2. Obunachilar Ha. nima qilyapti? 3. Obunachilar Uch. parol qilmaydi kerak. O, bitta tushdi. Aha, yana bitta. 4. Yana bitta. 5. Klassik kesdi berishini qarang. Oo. Mana mana ikkita. Jigarlar qalban birgamiz. Давай endi like bosganlar uchun mana shu videoga konkret xursand bo'lib bizni поддержка qilganlar, like bosganlarga bo'lib. Ketdi, like bosganlar uchun. 5 ta. Ularga ham от души. Mana shunisi like bosganlar uchun. 5 ta qiling. Ana 3 ta tushdi. o'ldingiz, ha. 3 ta mana shunisi. 3 ta. Qani? Voy, Gap yo'q. Jigar like bosing, реально. Mard bo'lingda, like bosganlarga deydi, like bosishga hozir qarz oldingiz endi. UC lekin реально omadli UC ekan, бля. Har bittasida Ye! Ikkita jonli. UC omadli ekan deganim uchun tushdi. Qani ikkita. Ha? Yana to'rtta tushsa. Mifikni shu zo'r taraflar manga aniq. Yana bitta. Klassik kes berishni yoqadi xolos. Ha. Yana tushirdi. Ketma-ket tushyaptimi? Ikkitalab tushyapti. Voy, lekin- UC gapi. Yana bitta tushsa вообще. Aslxon bu yil shetdan ish qilib Turkiyada ishchi. Vallahi Keyingi open case'larga chaqiramiz, olib kelamiz. Yozinglar, faqat Aslxon bilan bo'lsin deylar, omadli bo'pti-yu. Katta-katta blogerlar bilan qilgani ham unchalik bo'lmagan ekan. Endi omadda baribir shans degan narsa bor. Keyingisida hech narsa tushmay qolishi mumkin. Ha. Ketdi yana. O'y, O'rni qurol, tushyapti, qurol tushdimi? qurollar. Ha, bilan anaqa ekan. Vaqtli. Vaqtli ekan. Время. Bu yetar menimcha. Bosib oling. Ikkita qilib qo'ying, jigar. Ikkitagacha oching. 160. Mifi Forza sevaman, man 500 ta qilish kerak tez-tez. Oh, qarang. Подписчик laringiz uchun ketdi. Qani подписчик lar uchun? Подписчик lar uchun atadi, jigar. Voy, mana tushdi. Qirol ham tushdi. O, o, qurol mana tushdi. Gap yo'q. Omma haqiqatda yomon chiqyapti cho'tasiz, boru. Hammasini ishlatib yuborsak so'kishmasmikan? Obunachilar? Hamma 70 ming 70 ming o'zi ishlatib yuborsak. 70 ming yuz Qarg'a oshmasmikan? Ko'p, hamma isrof bo'lib ketadi, ha? Mayli, bitta bosing bo'ladi bo'lmasa. Nima qilasiz? Bitta garant olib chiqib ketib bo'ladi. Bitta bosing. 200 ta bo'lmadi. Ha, bu 220 ta bo'lib 220 ta. ketdi. Bosing yana 250 bo'lsin jigar. Voy. Bosing, bosing oxiri qarg'ashimda mana shu to'xtatyapmiz mana. Ketdi, tushadi lekin. Ye! Kaska ham, мифик ham tushyapti. Endi Aslxon bos. Yana bunisi. Yana bitta bosing 250 ta bo'ladi. Bo'ldi gap yo'q. Tushdi. Bo'ladi. 250 ta bo'ldi, bo'ladi. Nima deydi? Ah. Isrof qilolmaydi chunki o'zi 100 ming Bitta yuziga necha beshtani marta ham oshgan ochib qo'yaylik, bitta Ha, ha, beshtani. mayli. Mayli, ichidalar ham. Qarang, tushdi shuni. Ha, atmagan. Buni ham Bo'laveradi. Nima qilamiz? Nima qilamiz endi? Manimcha shapka papka olsangiz ham tezroq beradi Mana deymanda. tushdi. Yo'q, Shapka tushdi. olamiz. Ha, omadga chiqdi. O'zi bular hammasini olib qo'yganman, hammasi shu manda. Voy, voy. Shapka oling tezroq anaqa bo'lamiz. Shapka, kaska. Shapka. Shapka qaysilarini? Voy, olamiz? любой ni. Hammasini Qirib tashlang. O'n ishda bor ekan lekin. Bitta boshla tepadan boshlab qirib tashlang, чтобы tepadan chiq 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 faqat мифик lar. Bitta mana мифик. Bir pulli bo'lsin. O, hozir Aslxon menga kallaysan bitta ko'tarib beradigan Mana o'xshab turibdi. bismillah. Hozir ko'tariladi. Ko'tariladi, Yana hozir? bitta. Oh, ketdi Oh. ko'tarildi. Yaxshi, bor yani bir 10 tacha olishingiz kerak manimcha. Ye, tugab qoldimi hozir? Ha, tugab qoldi. Jog'ing yo'q. Ha, Man xuddi qopimda ko'pgina мифик borga o'xshab ko'rindi-da. Yana ochamizmi aka? Ha? Boshqa yana ochamizmi? Ha, ochamiz, ya. Ochamiz, ochamiz, ochamiz. Boshqalari yo'q, ha? Hammasini ochib qo'ygansiz. Hammasini ochib olaymiz. Hech nima Mayli ham qolmas. qoldirib qo'yamiz. Nima ochaylik? Man pul UC bor, nima ochishga? Shunda hamma yoqda ochib bo'lingan. Ледник yo'q lekin. Mana uni ochsangizgina, mana uni qani. Так. Bo'pti, мифик oching yana bir 10 ta, 2 ta qilib qo'ying jigar. Ikkita. Ha, ha, 2 ta qilib qo'ying, bitta shapka olib qo'ying mayli. Aslxondan bitta. Ketdi Omadsiz ishda. boru shapka tushirdi, мифик tushirdi, ultimate uchun nima kerak? Qurol tushirdi. Avtomatini ham tushirib berdi мифик dan. Hamma narsa tushyapti. Hamma narsa tushirib beryapti, to'g'ri? 100 omadli, man omadli. Ye. Voy бля, ikkita yana. 100 gapirsam ikkitalab tushiryapti. Bosing, bosing, bosing yana. Qanaqa bu reklama? Yushi, yushi, yushi turadi. 100 ketdi. Mana Ha? mana shunisi. Qani? O. Mana shunisini tushadi. Al, o'zi shundan ham o'zi нормальный Ha, tushdi bor tushdi, o'shani. to'g'ri. Нормальный. Ikkita bo'ldimi? 300 ta va 330 ta bo'ladi. Qani? 200 ta edi-yu. Oling endi. Siz maydalarni butunlamadingiz, 200 ta bor mayda bizda. Voy бля, man shuni shuning uchun Bitta emasini qarang, inventardan. Inventardan qaramiz, Bemalol inventarga bilardim-da. o'tasiz. Lekin hozir man sizni Inventarga o'tasiz. Yo'q, miya ishlamayapti. Bu yerda menda turchak-ku hammasi chalg'ib ketyapti, hali joylari joylashgan. Ha, mana butunlay bitta 5 ta turibdi, 7 ta turibdi. Yettita. Давай, давай, kiramiz. Mifik bo'lsa hashtag 13 ta. Ikkita shapka Ketdik. olamiz aka. Qani? To'rtligi yo'qmi? To'rt, to'rtdan to'rt mifikka? Yo'q, ha, mifik emas Hammasi ekan. besh ekan. Ha, pastdan ham olgan ekanman 5-10 ta. Hammasi oladi. Olavering, farqi yo'q, baribir olamizda. Oling shapkani, qani, ketdi. Buni hozir olmadik. Yo'q, yo'q, olmadik. Mifik basini olib qo'ymang. Mifik basini olib qo'ymang. To'g'ri oling, yani farqi yo'q, oling. 5 ta, yana 3 ta ochishga majbur bo'lasan, ha? Kolleksion, nega qarang, 86 edi, 87 dan 88 o'tib ketdim. Shunday hali 87 endi bo'lyapti menda kolleksion. Yana oching, ozgina biling, baribir ichimda qolib ketyapti. Shu 3 tani ishlatib yuborishni, mana bitta oching, ana bismillah. Qani siz ham Qani? oching, ketdi. Mani UCC'imdan UC oladiganlar uchun dushman ketdi. Qasra Ketdi, qasra, qasra подписчиклар qasra, uchun. sala sal. Ko'rmasdan ishlatamiz. Nima chiqqanini ko'rmasdan. Ketdi. Open case tarafi. 20 ta tushib qo'ydi. Ha? Bo'ldi, yetadi. Ye Bu jonindan ikkita yetti. Yettita bo'lib ketdi. Yana bitta. Nechta tushdi? Ha? Uchtadan. Yana bitta. Yana bitta, yana bitta rostdan hozir ishlatib qo'yaman oxirida olachig'ini. Yettita bo'lsa, sakkizta, to'qqizta, o, to'qqiz, sakkizta, ba'dan mayda ham bor, o'shani hisobini olib ketyapman. Qani? Bo'ldi, yani rostdan isrof bo'lib ketmasin boshqa narsa. Voy jonimdan mana. Bu boshqa gap. Hop, mani qatordan olinmagan bir, Birinchi olingan mayda bo'lmadi. Tamam. Mana ikki. Ya uni mayda butunlaganingiz bilan yetmaydi, bittaga yetadi xolos. Ya'ni kolleksiyani ozgina bilan ko'targan, a? Xo'p. Miflarimiz nimani ko'rdim man? Mana yerdan tip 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 sotay, ana shuni yomon ko'raman bu. Kecha kuni Ultrani akkauntda ko'rdim. To'la turibdi, buni sotmas ekan. Sizda mana To'plarga hammasi. Sizlar yonib qolsa o'sha Man ketdi. g'ashim keladi, asabim buziladida. Ultra Ko'pchilik. Nosbu bitta akkauntga kiraman, to'la turadi, shuni sotishmaydi-da, nimaga sotmaysizlar ya? Aka bilmay turasiz, haqiqatdan ular серебро, ular eski donatorlar bor ular. 400 mingta turibdi, endi man endi yangi bo'lganim uchun sekin ko'tarishim kerak. Har bitta tanga man uchun muhim. Hisob kitob olinadi. Yomon ko'raman turganligini. Так, xo'p. Mana mana shu, mana shu, mana shu man uchun muhim. 25 ta. Voy jonimdan 1800, 1800 ta qilib qo'ydi уже почти. 8 ta. Yana 2 ta qolibdimi? Ha, bor. 2 tadan keyin Olamiz, ha? 2 ta. Ammo man anavi qurolga uncha ketadi deb kutgandim-da, bor, mana shu simirib yuborar ekanda, qurol. Qirol bilan haligi. И bizda nima bor, jiga, bilasizmi? Так, olmaganlarimiz mana подарка larni qarab turib hozir, tamam. 13 yillik bo'limiz bor. Kunlik hozir Voy. vaqt kelgan granata berdi. Xos, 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 xos. Mana o'ylanish masalan. И mana, mana, mana. Ha, Qara, mana shu yerdan bunda garant olmadi bitta mifik. Olib ketdi, ikkita ha. mifik bor. Voy, mana mifik to'ldi, 3 tanasi to'ldi hozir. Qarang, сковородка. Ya bitta aylantiraylik, bu mifik ham to'lsin. Hali ish ko'p ekan asli, ha? Shoshyapmiz, 60 ming bor hali. Mana mifikni mana bir to'ldiring, ha, garantga. Open kesib turib, mana. Qani, oxirgisi. Voy Oh. jonimdan. Mana bitta kiramiz, qani, mashalloh, bismillah deb bosamiz, qani. Voh. Bittanam sirazi. Qani, asal kelyapti, yog'li kelyapti, qani kiyimlar bor, hozir. Akkaunt kolleksiyasini ko'targan. Ozgina qolyapti. Ha, ko'tarib olamiz hozir ham bir aylantirib. Voh! Voy o'la. Simidan berdi. Yana bir qo'l, siz endi bir partiya aylantiring yana. Men bitta full qilib hammasini yechib oldim. Siz ham full qilib yechib oling. Ketdi. Full qiling. Bo'lgacha bir nechta, bir ikkita ochdingiz, yana 7 ta oching. Ochavering. Отказ qilmasdan ochib ochavering. Qani? 7 ta ochsangiz, ha, 4 ta ochangiz yana ochavering. Mana to'ladi hozir. Mana shu bilan to'ldi. To'ldi hammasi. Hammasi yetib olguncha nimalar tushirar ekansiz. Qani? Omadingizni ko'rib bitdan tushadi u, chunki avtomatik bu nimani beradi o'zi. Maksimal. Effekti bor. Qirib yuboryapmiz o'zi ham, ha? Olinmagan kiyimni o'zi ham shu ko'paygan nimada. 6, 6 plyus pastda chiqadi. Bo'ldi, уже u yog'i o'zi isrofdan chunki ko'payib ketdi. Vau. Ikkita. Samadan olib ketdi ular ham. Hozir. 13 yil ishlatib qo'ying, g'ashim keladi. Kunda 13 yil ishlatmasam asabim buziladi bundan. Qani? Mana shu yerda bitta nima bor hali? Ha, kristal. Kristal degani. I mana shuni ochmabmiz Asalxon, oching. Bir 10 ta ochib qo'ying. Ish ko'paygani mayda chuydalarda. Oching. O, yaxshi. Yaxshi. Tamam. Tamam, yaxshi. Qasira-qasira sola-sol urur deganlari mana shu anaqani olyapsiz. Bu ham zo'r, kerak narsalarni ko'tarasiz mashinani. Yo, motor. Beraversan tash, har bir bosganing, har bir i anaqani olib qo'ydik. I bor ekan menda. 6 ta bo'lib ketdi. Bor ekan. Bor ekan. Ha, yana bitta bosing full bo'ladi, bo'ladi shu bilan. Qolgan isrof bo'ladi chunki. Bo'ldi, yetar. Oling garantlar. Tak, qo'limizda bitta pastga tushing. Bo'ldi, bitta shart bas. Bitta pastga tushing, anaqa bitta turadi o'zi mana, ana qiz. Qiz yo'q, mashina ishlatmadik, boya ochdik-ku, qolib ketdi hali, shoshilib chiqib ketdi, anaqani olamiz deb. Buni bitta 200 ta borib sochda berdi, qiz domabmiz a. Necha open case qiling? 260 ta bola olib qo'yamiz uni ham, a? Bosing, 13 yildan boshlang, ha? Taktikalar siz taktikasidan urib qo'ydingiz, молодец. Mana bu shuna taktika qilgin kelmay, kecha ultra yo'q aka bor deydi, ultra. Taktika bor, mana ishonaman. Biz qilgan taktikalar. Voy bo'ldi aka. Nima u? Bo'ldi, bo'ldi. Qizam mana. Taktika emas, bitta omad, omad. Erkak kishi omad taktika. Taktika bo'lsa ham baribir qiziq emas, rostdan. Bordir balki, bor ekan. Omad bor aka, omad. Bo'ldi. Gap yo'q, lekin nima qilib qo'ydingiz, shuncha ming qilaman endi bu kristalni qaysi ishlataman bu kristallarni. Kristalni nima? Qoladimi endi bu kristallar? 60 dan qurollar hamma. Kristal yo'qolib ketmaydi, to'g'rimi? Временный emas u, ha? Qolaversin, bo'ldi, keyingi safar nasibsa ochamiz. Battan endi olmagan narsamiz qolmadi, u yo'q, isrof endi. Bitta ishlatish ham isrof, chunki olib bo'lganingizdan keyin. Bekor, undan undan obunachilarga beraylik, ha? Xursand bo'lishsin. Mana shuni olaylikmi, ha? Mifik ekan, popkani olingchi, Mifikka qo'shilsa kerak. Popka, Mifik. Mana qo'shilmaydi. Popka, ha, popka. Ol uni popkani. Jicha qoldi. Ana uni ham oling bo'ldi o'sha bilan. Ha. Bo'ladimi keyin? Ha, oling, oling, oling. Uchta. Shuni 12 ta bor, nima qilaman men? 12 ta qaytib, o, ketdi. Voy, 23 ta ekan plyus berdi, lekin anaqa bermadi. Kolleksiya ko'tarmadi. Jicha qoldi kolleksiya ko'tarilishiga hozir. Ana uni oshiramizmi? Qaysini? Mifikmi? Mifikda. Mifik Forjan. Boshqa varianti yo'q. Shapkalarni yana olamiz. Davay bo'lsa bosamiz. Jigar, chunki bizga Asalxon bir kolleksiya ko'tarib bermasa bugun 500 ishda to'g'ri tuzilgan. Bir 10 ta ochib ketdi, bosing. 1 2 yana bitta. Asalxon mana shu kontent yoqdi degan like bosganlar uchun yana bir marta отдельный 10 ta подряд ketdi. 1 1 2 O, ikkita yoqdi deganligi uchun qarang. Yo'q, gap yo'q. 3 4 tushdi. Tushdi. Hep to'xlab ketgan mana sanoqdan adashmam ketilgan уже. Shoshilib olgan. Hayajonlanyapti. Bir anaqa bir pog'ona akkauntni ko'tarilmoqda. Asalxon sabab Abdushi rahmat lekin bor gap yo'q. Yushini ishlatgan jo'q emas. Nechta bo'lib ketdi? Ishlatavering. 10 ta. Ikkita ola. Ikkita bilan ko'tara olasizmi? Parod bo'lmaydi jog'iga ko'ra. 3 ta qilaveryapmiz, ha? Bosing. Bosing jigar. 600 ochibsiz, o'zi ham bor Mifikdan. Voy. Menga bor. Mifingiz ham qiziq bo'lmayapti. Ana keslar tushganda ko'ra maza qilib sanayapman, keslari bor. Mani voy. 2 litra yaqinlashyapti. Lekin aka, lednik bor. Lednik tushmasa bo'lmaydi. Lednik tushmasin ham deyapman-da, chunki hali 2000 ta yiqqaningizdan keyin bittaga tushsa alam qiladi-da. Tushgani alam qiladi. Bitta ochib ko'ramizmi? Bitta. Bitta. Tushib qolsa hozir Asalxon ishoning, mana shuncha yarmiga yetdi. Mayli bitta ochib ko'ringchi. Bitta ochib ko'ramiz. To'xtang. Kolleksiya ko'tarilmoqda уже, yetadi bo'ldi. 6 bo'ldi bemalol. Lekin 3 ta qani maydamiz bormi? Ha, yana bitta olsa mayli. Lekin bittada ko'tarilib ketsa kerak. Ha, hozir bitta olsa ko'tarilib ketamiz, bo'ldi. Ketdi, oling endi. Ikkita kim shapka oling. Kepkalarni. Любой. Tepalardan tushib kelavering, tepadan. Olinmagan. Qani olinmaganni? Yo'q, buni olmang. Buni ham olmang. Ana mifik oling. Qani? Ketdi, bismillah. Qani, bismillah, qulluq bo'lsin. To'xtang. Bitta bor ekan, bor ekan. Ha? Kolleksiya ko'tarish ham shunaqa qiyinmi? Haqiqatda azob ekan. Qani? Bismillah. Ketdi. Muborak bo'lsin. Voy! Ey, ko'tarmayapti, ko'taryapti. Necha necha qo'shilyapti, qarasi. Qani. Nima deydi? Ko'rinardi, ko'rinmas. Ko'rinardi. Oxirgisi. Kolleksiyalar ko'rinar, ko'rinmas. Oxirgisi. Oxirgisimi? Muborak bo'lsin. Ye, yana Ko'tarmayapti. ko'tarilmayapti. Ko'tarmayapti. Ko'rinar ko'rinmas. Nima qilamiz? Mana uni olish kerak. Mana bitta bor edi. Nima qilaylik? Mana ularni olish kerak. Ular 10 talik, ha, ular olaveraman, man muammo yo'q. Mayli, ichida olib, мифик soni ham ko'pasini olib kelinmay qilib ketdi. Sananglar, 10 ta: bir, ikki, uch, to'rt, besh, olti, yetti, sakkiz, to'qqiz, oxirgisi, jigarlar. 10. Sizlar поддержка qilmasanglar ham bo'lmaydi. 10. Давай. Ketdi, hamma narsa tushdi. И ana, поддержка qilmayapsizlar, ko'rinadi, bu ham поддержка Yana qilmayapsiz. bitta. Yana bittali olish kerak. Bir dona мифик bo'ldi. Masalasini hal Ber. qilamiz hozir. Кейс bor, vau, кейс ga yetib oldik. Bismillah. Qani, o'zingizdan bo'lsinchi Qani, o'shancha. Haqiqatda siz bossangiz, uchta Ha. мифик sizdan chetda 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 qimir. Sizni qo'lingizda Ama oxirgisi. avolli qirib yuborildilar, ya'ni. Bor мифик. Bechara. Bismillah. Ketdi. Qani. Bas. Qulluq bo'lsin. Ko'rinar ko'rinmas debdi. Ko'rinar ko'rinmas. Yaxshilab qarash kerak, ko'z almaz bo'lishi kerak, rangini aytib berish uchun. Muborak bo'lsin, rahmat, jigar. Tabrik O'zimga etaman. muborak bo'lsin, sizga kattakon rahmat. 90 bo'ldi, почти 90. Men o'zim o'zim tabriklamasam, hech kim tabriklamayapti. Ah, O'zbekistonning Bittalarni olib keldim, aka. 87 bor, 87 qilguncha nima qil, yomon chirandi ham, ha, 87 ko'rguncha beshta миф ga Necha bordi. pul ketdi ya. Qani. Vau, mana tema tema, atmosfera, qani. Ana. Endi to'g'ri, odamlar 90 kolleksiyani ham olib kirib desa gapiraveradi, lekin Shunga noldan донат qilish Shunday, bilay. Igna bilan Noldan ko'taryapsiz. Noldan, noldan, hamma kontent noldan. Igna bilan quduq qazigandek gapda. Ammo bitta Bitta кейс emas. Ha. Bitta кейс ga otsangiz Ha. 100 dollar. Nima? Javob beraman. Lednikmi? Ha. Ha, bitta deysiz. Bitta кейс ga farqi yo'q, xona 100 bitta bo'pti, ana bitta Tushunaylik. кейс shansingiz bor. Ha. Bitta 100 shansingiz bor. Bosing. Ammo ko'p bosmang, tushib Bitta qolishi кейс, mumkin. bitta Baribir şey. tushib qolsa, man chunki 2000 ta yig'yapman ham. Bitta кейс, bitta. Ha. Ey, Bitta. Qani? Bitta кейс, bitta yuziga haqqingiz bor. Bo'ldi. Qani? Qani, bismillah. Ketdi. Birinchi Bitta UC UC. ga. Ha, bitta. Ya, birinchi mana unga ochaylik bitta. Ey, to'xtang, u bitta, bittali ha, bittali otdi. Tamam, bo'ldi, boraverasiz. Mani akkauntim qabul Bormi qiladi bitta imkoniyat? UC ga. E, скидка ni olib tashlaylik, скидка ni. Olib tashlasa bo'lmaydimi? Xohlaganingizni qiling, aytyapman, Yo, xohlaganingizni olib qiling. tashlasa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi mana. Qani? Ishtir 100 dollar beraman. Kes. Ko'palar baqir chaqir hamma. Ya, mani akkauntim, ishoning, bitta mittangizga narsa beriladi, mani akkaunt behazil. 10 ta ochib ko'ramiz. Yo'q, yo'q. 10 ta, 20 ta kirib ketib qoladi. Hani azartga kirib ketib, xumorga kirib ketasiz, kecha o'tiradi. Azartga kirib ketadi odam. Bular 46 ming UC turibdi, onasini emsa. Vallahi haqiqatdan 46 bir ming. 120 ming UC bitta led, man nimaga, open case ga, bitta ultimate'ga yetmasdi manda, ishlatib yuborardim hammasini. Bu safar bir Hamma narsa. ultimate, мифик lar, force mors hammasi yoshib tashlandi boru. Qoyil, lekin gap yo'q, jigar, от души yurakdan xursandman. Obunachilar mani ko'rdilar, реально hali quvnoq, chiroyli, bir omadli open case bo'lgani uchun ham bir dona layk ayamagansizlar, ayamaysizlar degan umidda biz albatta kutib qolamiz. Omadli bo'ldi, lekin от души bosib tashlanglar, xursand bo'lamiz. Hamma Albatta. tomonlama. Hamma Mani birinchi marta open case. Aslxon, Aslxonni siylasida hammasi. Shunday. Yo'q, siylasida emas. Mani birinchi open case. Omadida. Shansida. Shansim. Turklar aytadi, shansima deydi. Gap yo'q, xursandman, jigar, реальный настроение. Xursandmiz, albatta sizlar bilan uzoqlashmagan holatda keyingi open case ko'rishib Ko'rishguncha. Xullas, hammaga abdushi rahmat bizni ko'rganingiz uchun. Hammaga xayr, obuna bo'lib, layklarni bosib, Albatta. Kommentlarni, kommentariyalarni yorib tashlash esinglardan chiqmasin. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha, sog'. Salomat bo'linglar. Sizlar bilan Laziz Istanbul, Aslxon.